Bugünkü kunda avtomashina kişiler uzağını yakın ağırını yengil kılışta beminnet komakçıga aylandı. Aynıqsa avtolo o'zingniki ve onu o'zing boshqarganga nima yetsin. Biroq temir tulporni harakatlantirish ve onu boshqarishning ham o'z qoidasi bor. Dastlab avtomaktablarda ustozlardan ma'lum muddat ushbu qonun qoidalar o'rganiladi. Yurtimizda ham shunday o'quv markazlari bugun ko'plab topiladi. Mazkur ta'lim muassasalarida o'z vazifasini suiiste'mol qilib, mo'may pul topish ilinjida mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz ham uchrab turibdi, afsuski. Ammo huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining sa'y-harakati bilan bu turdagi qonunbuzarliklarga o'z vaqtida chek qo'yilyapti. Jizzax shahrining Obod mahallasida yashovchi ayol haydovchilik guvohnomasi olish uchun Jizzax shahri İttifoq mahallasida joylashgan o'quv markaziga borgan. U yerda bir kishi o'zini avtomaktab direktori o'rinbosari deya tanishtirib, B toifali haydovchilik guvohnomasini 8 kun ichida yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlar orqali to'g'irlab berishini ma'lum qiladi. Evaziga 500 AQSh dollari berishini, shundan so'ng barcha hujjatlarni rasmiylashtirib, haydovchilik guvohnomasini to'g'irlab berishini aytgan. Talabgor bu haqda tanishlardan maslahat olganida, ular bu harakat noqonuniy ekanligini va haydovchilik guvohnomasini olish tartibini tushuntirishadi. Shundan so'ng ayol viloyat ichki ishlar organlariga murojaat qilib, noqonuniy harakat yuzasidan chora ko'rishni so'raydi. Ushbu ariza asosida viloyat ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Susan avtomaktab ishchisi 1985 yılda tug'ilgan fuqaro xizmatxonasida 500 AQSh dollari hisobidan 5 million 650 ming so'm miqdordagi pullarni olgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olingan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu kun Davron Yusupov, Jizzax viloyati.